Assalomu alaykum muhtaram talabalar va hurmatli tinglovchilar. Sizlarning e'tiboringizga gidravlika fanidan navbatdagi mavzuyimiz kanalning gidravlik jihatdan eng qulay kesimi nomli ma'ruzani havola etamiz. Ko'rib turibsizki, mavzudan bugun biz kanallar haqida gaplarkanmiz. Bugungi mavzuni yoritib berish uchun quyidagi rejalarni belgilab olamiz. Ya'ni bugun sizlar bilan quyidagi masalalarning mohiyatini qarab chiqamiz. Birinchisi, gidravlik jihatdan eng qulay kanal kesimi nima? Ikkinchi ko'radigan masalamiz, gidravlik jihatdan eng qulay kanal kesimining gidravlik parametrlari. Va uchinchi ko'radigan masalamiz, gidravlik jihatdan eng qulay kanal kesimining gidravlik hisobi. Ya'ni mana shu mavzularni yoritishdan avval biz o'tgan mavzularga murojaat qilamiz. Ya'ni o'tgan mavzularda o'tgan bilimimizga tayanib bugungi mavzuni yoritishga harakat qilamiz. Demak, o'tgan mavzuda kanal nima degan savolga javob beramiz. Undan tashqari, kanallarda oqimning tekis harakati ni ifodalovchi formula, Shezi formulasi haqida gaplashish kerak. Va shu bilan birgalikda trapetsiya kesimli kanalning asosiy elementlari nimalardan iborat? Navbatdagisi esa kanal parametrlarining hisoblash formulasi. Demak, mana shu savollarga javob topganimizdan keyingina bugungi mavzuni o'zlashtirishimiz oson bo'ladi. Sizlar yaxshi bilasizlar, insoniyat tarixida kanallardan keng foydalanilgan. Ya'ni mening nazarimda odamzodni, ya'ni insoniyat sivilizatsiyasining tabiat resurslaridan foydalana boshlashdan yoki suv resurslaridan foydalanishda birinchi yaratgan gidrotexnik inshootlardan biri kanal bo'lsa kerak. Dunyoda juda ko'p kanallar mavjud. Har xil o'lchamdagi, har xil hajmdagi va har xil maqsadlar uchun qo'llaniladi. Sizlar yaxshi bilasizlar, o'tgan mavzulardan kanal bu lotin tilidan canalis degan so'zdan olingan bo'lib, uning ma'nosi quvur va nav degan ma'noni anglatadi. Endi kanallar o'zining foydalanish doirasiga qarab, iqtisodiyotning talablariga qarab turib, bir necha maqsadlarda foydalaniladi. Masalan, aytaylik, kemalarni o'tkazish uchun kanallar, sug'orish uchun kanallar, suv ta'minoti uchun kanallar, oqova suvlarni chiqarib tashlash uchun qurilgan kanallar va hokazo va hokazo misollarni keltirish mumkin. Mana sizlar bilan dunyodagi ulkan kanallardan bir nechtasini qarab chiqamiz. Mana sizlarga eng yaxshi tanish kanallardan bittasi bu Suez kanali yoki Suvaysh kanali deyiladi. Bu Osiyo va Afrika qit'alarining o'rtasida yo'l harakati, ya'ni suv transportini yo'lga qo'yish uchun qurilgan kanal. Bu kanal taxminan 10 yil qurilgan. Va bu kanalning qurilishida 60 mingdan ortiq ishchi kuchi sarflangan. Bu kanalning uzunligi 193 kilometrdan ortiqroq va bu 1869 yil eksploatatsiya qilingan. Bu kanalning o'ziga xos tomoni shundan iboratki, bu kanal asosan yuqorida aytdim, kemalarni o'tkazishga mo'ljallangan bo'lib, mana shu kemalarni o'tkazadigan qismining chuqurligi 29 metrni tashkil qiladi. Mana shunday ulkan kanallardan yana bittasi bu Panama kanali. Buni yaxshi bilasizlar, Shimoliy Amerika bilan Janubiy Amerikaning o'rtasida o'rnatilgan kanal. Bu kanal o'tgan asrning boshlarida 14-yilda qurilgan bo'lib, uzunligi 77 kilometr tashkil qiladi. Bu kanalning o'ziga xos tomoni
kanalning eni, ya'ni suv sathining eni taxminan 350 metrdan tashkil qiladi. Shunday ulkan kanallardan yana bittasi Markaziy Osiyoda joylashgan bu Qoraqum kanali hisoblanadi. Qoraqum kanali o'tgan asrning 50-chi yillarida, ya'ni 1954-chi yil qurilgan bo'lib, bu dunyodagi eng uzun kanal hisoblanadi. Bu kanalning uzunligi 1445 km. Qoraqum kanalining ish faoliyati, ish rejimi O'zbekiston sharoitiga ham ta'siri mavjudligi uchun ikki og'iz bu kanal haqida to'xtalamiz. Qoraqum kanali Turkmaniston Respublikasi hududidan o'tadi va Amudaryodan suv oladi. Amudaryodan qarib Amudaryoning 40% suvini Qoraqum kanali oladi. Bu kanal qumloq gruntlardan o'tadi va qaroqumli iqlim sharoiti sizlarga tanish va juda ko'p miqdorda bu kanaldan filtratsiya bo'ladi va juda ko'p miqdorda bog'lanish bo'ladi. Ba'zi olimlarning ta'kidlashicha, Qoraqum kanalining mavjudligi mana shu hududda ma'lum ekologik muammolarni keltirib chiqaradi. Demak, tasavvur qilingki, mana shu kanal agar to'la suv oladigan bo'lsa, bu Amudaryodan to'g'onsiz suv oladigan kanal. Agar mana shu to'la suv oladigan bo'lsa, bu taxminan 600 metr kub sekundi tashkil qiladi. Ya'ni kanalni sarfi maksimum qiymati bu Amudaryo suvining qarib yuqorida aytib o'tdim, 40%ini tashkil qiladi. Ana endi O'zbekistonda bu ahvol qanday? O'zbekistondagi sug'orish tarmoqlarining uzunligi 180 ming kilometrdan ortiq. Tabiiy savol tug'iladi. Bu ko'pmi yoki kam? Agar bu O'zbekistondagi sug'orish tarmoqlarining uzunligini ekvator uzunligi bilan solishtirib ko'radigan bo'lsak, agar ekvator uzunligini o'rta hisobda 40 ming kilometr deb qaraydigan bo'lsak, bu holda O'zbekistondagi sug'orish tarmoqlarining uzunligi bo'yicha agar aylanib chiqadigan bo'lsak, biz ekvatorni taxminan 5 marotaba o'rab chiqishimiz mumkin. Demak, O'zbekistonda ham sug'orish tarmoqlari kanallardan juda keng foydalaniladi. Masalan, aytaylik, mana bir necha kanallardan namunalar keltiramiz. Bu Qorasuv kanali, bu Salar kanali, ya'ni Toshkent shahrida, Toshkent shahrining atrofidan o'tadigan kanallar. Bundan tashqari Parkent kanali, Toshkent viloyatida Bossuv kanali va bunga o'xshash qator kanallarni aytish mumkin. Qarshi magistral kanali, Qo'qonsoy magistral kanali, Katta Farg'ona, Andijon har bir respublikamizning hududlarida, viloyatlarida ulkan sug'orish tarmoqlari va kanallarni ko'rishimiz mumkin. Agar diqqat bilan e'tibor qaragan bo'lsangiz, O'zbekistondagi mavjud kanallarning qariyb 90% trapetsiya shaklida quriladi. Ya'ni trapetsiya shaklidagi kanallar bu juda keng miqdorda, keng ko'lamda O'zbekistonda qo'llanadi. Nega endi trapetsiya shakli degan savol tug'ilishi mumkin? Albatta, kanallar istagan geometrik figura shaklida bo'lishi mumkin. U to'rtburchak bo'lishi mumkin, uchburchak bo'lishi mumkin, parabola bo'lishi mumkin, yarim aylan shaklida bo'lishi mumkin. Lekin qurilishga qulay va shu nuqtai nazardan qaraganda ekspluatatsiya va foydalanishga qulayligini inobatga olib, asosan kanallar trapetsiya shaklida quriladi. Ana endi trapetsiya shaklidagi kanalning umumiy xarakteristikalarini ko'radigan bo'lsak, trapetsiya shaklidagi kanal haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun kanalning 6 ta parametrini bilishga to'g'ri keladi. Demak, birinchisi bu kanaldagi suv sarfi, kanal tubining eni, kanaldagi suvning chuqurligi, kanalning qiyaligi, ya'ni qiyalik koeffitsiyenti va kanal tuprog'iga bog'liq ravishda
uning g'adir budurligi. G'adir budurlik koeffitsienti hamda kanal tubining mishobligi. Mana shu 6 ta element ma'lum bo'lsa, biz ayta olamizki, trapetsiya shaklidagi kanal haqida to'liq ma'lumotga egamiz. Endi bir narsani buni eslab qolishinglar uchun mana bu yerda yer sharining chizmasi keltirilgan. Ya'ni globus deb nomlanadi. Sizlar yaxshi bilasizki, yer sharida 6 ta qit'a mavjud. Ya'ni biz trapetsiya shaklidagi kanalni nechta parametrga ega ekanligini eslab qolsak, bunday qarab chiqsangiz 6 ta ekan. Bu ham yer sharidagi mavjud qit'alarning soniga teng. Bu eslab qolish uchun, ya'ni sizlar bu parametrlarni tasavvur qilishlar uchun keltirilgan o'xshashlik. Ana endi trapetsiya shaklidagi kanalni parametrlarini hisoblashda bu yerda ko'proq 3 ta gidravlik parametrga e'tibor qilinadi. Bu trapetsiya shaklidagi kanalning yuzasi yoki biz buni harakat kesimi deymiz. İkincisi hullangan perimetr va uchinchisi gidravlik radius. Demak, mana shu gidrav kanalning gidravlik elementlari haqida ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsak, mana shu uchta parametrga alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Demak, yuqoridagi 6 ta elementga tayanib biz kanalning yana 3 ta gidravlik parametrlarini aniqlab olishimiz mumkin. Ana endi gohida hisoblash ishlarida masalani soddalashtirish uchun yana bitta parametr kiritilgan. Bu parametr nomiga kanalning nisbiy eni deyiladi. Kanalning nisbiy enini biz odatda bet ta'rifi bilan ifodalaymiz. O holda kanalning nisbiy enini kiritganimizdan keyin kanal kundalang kesimli yuzasi quyidagicha aniqlanadi. Qo'llangan perimetr quyidagicha aniqlanadi. Gidravlik radius quyidagicha aniqlanadi. Ya'ni diqqat bilan qaraydigan bo'lsak, mana bu yerdagi 3 ta parametr kanalning nisbiy eniga bog'liq bo'lib qoldi. Bu jarayonni yaxshilab eslab qolishlarini iltimos qilaman, chunki kelgusi va bu hafta bu masalaga yana bir bor qaytamiz. Ana endi trapetsoidal shakldagi kanalni gidravlik parametrlarini aniqlaganimizdan keyin endi gidravlik jihatdan eng qulay kanal kesimi deganimiz nima deganimiz degan savolga javob beramiz. Ya'ni agar kanalimiz trapetsiya shaklida bo'ladigan bo'lsa, bunday kesimdagi kanal uchun gidravlik jihatdan eng qulay kesim deb berilgan quv MEN da sarfni maksimum tezlik bilan o'tkazadigan kesimga aytiladi. Ya'ni kanalimiz gidravlik jihatdan eng qulay bo'lishi uchun berilgan sarfni maksimum tezlik bilan o'tkazish kerak. Agar tezlikning formulasini quyidagicha ifodalaydigan bo'lsak, o holda tezlik maksimum qiymatga ega bo'lishi uchun mana bu ifodadan oddiygina kuzatish mumkinki, bu qachon yuzaga kelar ekan? Qachon kanal kundalang kesimli yuzasi minimumga, qo'llangan perimetr minimumga ega bo'lsa. Va bunday holda biz gidravlik jihatdan eng qulay kesimni hosil qilishimiz mumkin ekan. Ana endi gidravlik jihatdan eng qulay kesimni hosil qilish uchun qanday amalni amalga oshiramiz? Mana diqqat bilan qaraymiz. Bizga berilgan sarfni agar masalaga shunday nazariy yondashadigan bo'lsak, istalgan kesimda o'tkazishimiz mumkin. Bunday kesimimiz bo'lishi mumkin. Bunday kesim tanlashimiz mumkin. Bunday kesim tanlashimiz mumkin. Ana endi
Bularını içiden kaysi bir iki travel cihattan en kolay ekanligini bilmoqchi bo'lsak, diqqat bilan qaraydigan bo'lsak, bu yerda mana bu ikkita parametrni o'zgarishi orqali bu maqsadga erishimiz mumkin. Ya'ni minimum yuzaga ega bo'lish uchun mana bu parametrlarni, ya'ni B va H ning nisbatiga e'tibor qaratishimiz lozim. Demak, agar mana shu jarayonni istalgan kesimni kanal kesimlari uchun yuzani va tezlikni kanal nisbiy eniga bog'liq grafikni chizadigan bo'lsak, bu holda yuza minimumga teng bo'lgan va tezlik maksimumga teng bo'lgan betta qiymati bu gidravlik jihatdan eng qulay kesim bo'lar ekan. Buni endi ifodani bayon etish uchun mat analiz kursiga murojaat qilamiz. Sizlar yaxshi bilasizlar funksiya tahlilidan. Ya'ni agar kanalning yuzasi quyidagi formulada topiladigan bo'lsa, qo'llangan perimetr quyidagi formula bo'yicha topiladigan bo'lsa, biz buni minimum qiymatlarini topmoqchi bo'lsak, bu degan so'z mana bu funksiyalarning ekstremumini topishimiz kerak. Ekstremum topish qoidasini bilasizlar. O halde bu funksiyalar diferensiyallari onun natijasi 0 ga tenglashtiriladi. Bu matematika kursi darslariga yaxshi tanish. Biz ham xuddi shu apparatni qo'llaymiz. Ya'ni mana shu omegani minimum qiymati, xining minimum qiymatiga mos keladigan betani topish uchun, ya'ni b bo'lingan h ning nisbatini topish uchun funksiyalarni diferensiyallaymiz va 0 ga tenglashtiramiz. Bu jarayonlarni matematikadan sizlarga tanish bo'lgan apparatdan foydalanib, funksiyani diferensiyallab quyidagi natijaga kelamiz. Ya'ni gidravlik jihatdan eng qulay kanal kesim bo'lish uchun betani qiymati mana bu ifodaga teng bo'lishi kerak. Ya'ni 2m-2m yoki mana bu ko'rinish yozish mumkin, yoki bu ifodani mana bunday ko'rinishda ham yozish. Ana endi mana shu topgan, aniqlangan parametrga asoslanib kanalning elementlarini topmoqchi bo'lsak, bu holda mana eng keng tarqalgan parametrlardan bittasi gidravlik radius hisoblanadi. Demak, yuqorida bu formulani keltirgan edik, gidravlik radius formulasini. Bu mana bunday ko'rinishga ega edi. Demak, mana shu gidravlik radius maksimum qiymatga, ya'ni gidravlik eng qulay kesimda qaysi kattalikka nimaga teng bo'lishini bilmoqchi bo'lsak, mana bu yerda bettani o'rniga bettaning gidravlik jihatdan eng qulay bo'lgan kesimini qo'yib chiqamiz. Natijada ko'rinib turibdiki, bu oddiy matematik o'zgartirishlardan so'ng shunday xulosaga kelamizki, agar kanalimiz gidravlik jihatdan eng qulay bo'ladigan bo'lsa, bu holda bu kanaldagi gidravlik radius kanal chuqurligining yarmiga teng. Ana endi qiyalik koeffitsiyentining boshqa parametrlari uchun gidravlik jihatdan eng qulay kanal betdan topish uchun maxsus mana bu jadval keltirilgan birinchi jadvalda. Yoki siz bundan batafsilroq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, gidravlika kafedrasining internet saytiga murojaat qilasiz. Va u yerdan sizni qiziqtirgan mana bu jadval bo'yicha ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Ana endi bu yerda bitta ajoyib savol tug'iladi. Gidravlik jihatdan eng qulay kanal kesimi nima uchun kerak? Ya'ni bu yerda shu savolga javob berish uchun shu narsaga e'tibor qilishimiz kerakki, gidravlik jihatdan eng qulay kanal kesimi bu odatda iqtisodiy qulay kesim bo'ladi. Ya'ni bu masalaga yana nazariy yondashadigan bo'lsak, agar biz kanal qurmoqchi bo'lsak, kanalda yer qazish ishlarini bajarmoqchi bo'lsak, bu holda mana bu yuzi qanaqa dedik? Minimum qiymat dedi. Demak, bu biz minimal qazish ishlarini bajarishimiz kerak. Undan tashqari, agar biz kanalni biron bir qoplama bilan qoplamoqchi bo'lsak, betonlamoqchi bo'lsak deylik,
O halde hidravlik cihattan en kolay bulgan kanal kesimi bu hiyinin minimum kıymeti ya. Yani mana bu perimetre minimum kıymeti ya. Demek kuruluş nokta nazarından bu iqtisodiy cihattan kolay kesim bu kadar. Şimdi savol tug'iladi. Jarayon haqiqatan ham hammabaq shundaymi? Mana bu yerda bir holat borki, ba'zi bir holatlarda biz gidravlik jihatdan eng qulay kanal kesimini iqtisodiy qulay kesim deyishimizga monelik qiladigan ba'zi bir omillar. Bu qachon? O'shunday omillarki, masalan aytaylik, gidravlik jihatdan eng qulay kanal kesimi bu odatda chuqurroq va enikchoq kanal. Ya'ni kanal qancha chuqur bo'lsa, qurilish texnologiyasini amalga oshirish murakkablashadi. Mana shu muammoni yechimini topish uchun qator olimlar izlanishlar olib borgan. Shular qatoridan Roman Romanovich Chugayev nomli olimimiz gidravlik jihatdan qulay kesim, iqtisodiy qulay kesim bo'lishi uchun mana shu parametrni 4% ga kattalashtirish kerakligini tavsiya qiladi. Va natijada gidravlik jihatdan eng qulay kanal kesimini 4% dan kattalashtirsak, bu yerda biz ko'p tezlikda o'zgarish ketmaydi. Tezlik miqdori atigi 2%, 3% miqdoriga o'zgaradi. Ya'ni biz maksimum tezlikni bor yo'q 2% kamaytiramiz. Lekin qurilish ishlarida qulay bo'lgan kesimga ega bo'lamiz. Ana endi gidravlik jihatdan eng qulay kesimning elementlari qanday hisoblanadi? Gidravlik jihatdan eng qulay kanal kesimning elementlarini hisoblash uchun Shezi formulasidan foydalanamiz. Mana sizlarga yaxshi tanish o'tgan mavzudan Shezi formulasi quyida ko'rinishga ega. Bu yerda siz Shezi koeffitsienti. Shezi koeffitsientini agar biz Manning formulasi orqali yozadigan bo'lsak, bu holda bu tenglamadan mana bu tenglamaga kelamiz. Mana bu hosil bo'lgan tenglamaning nomiga Shezi Manning formulasi deyiladi. Ya'ni Shezi Manning formulasida qatnashayotgan mana bu parametr Shezi Manning parametri deyiladi. Ana endi masalamiz Shezi formulasi mana bu shaklga keltirilgandan keyin biz endi yuqorida aniqlangan parametrlardan foydalanib gidravlik jihatdan eng qulay kanal elementlarini hisoblab topishimiz mumkin bo'ladi. Mana aytaylik, biz gidravlik radiusini topmoqchimiz. Bu holda mana bu formulada omegani gidravlik eng qulay kesim uchun parametr bilan almashtiramiz. Va natijada gidravlik eng qulay kanalning chuqurligi yuqorida aytganimizdek bu 2 radiusga teng. Bu holda mana bu ifodalarni mana bu tenglamaga mana shu ifodaga qo'yib, er maksimum uchun mana bu ifodani olamiz. Ya'ni unchalik murakkab bo'lmagan matematik o'zgartirishlardan keyin mana bu ifodaga kelamiz. Xuddi shunday kanaldagi maksimum tezlikni topamiz. Xuddi shunday gidravlik jihatdan eng qulay bo'lgan kanalning enini topa olamiz. Ana endi mana shu kanallarni agar ilmiy tadqiqot ishlarida dala tabiiy sharoitdagi olib borilgan izlanishlar bo'yicha tahlil qiladigan bo'lsak, ajoyib bir natijalarni ko'rishimiz mumkin. Mana aytaylik, mana bu izlanishlar Katta Farg'ona kanalida gidravlika kafedrasining ilmiy ekspeditsiyasi tomonidan o'tkazilayotgan tadqiqotlardan namunalar. Ya'ni olib borilgan o'lchov ishlaridan shunday bir ajoyib xulosa qilindiki, mana bu qizil rangda bu yerda kanalning loyihaviy parametrlari, mana bu boshqa rangda kanalning o'lchangan qiymatlari ko'rinadi. Ya'ni olib borilgan bir necha kanalning kesimlari, bir necha piketlarida olib borilgan tadqiqotlardan shu narsa ajoyib qiziq xulosa kelindiki, demak bu kanallarni eksploatatsiya qilishiga qariyb
bir neçe yıllar buluşuya karamastan bu kanalda deformasiya deyarli yok deb qarasak bo'ladi. Ya'ni kanal o'zining boshlang'ich shaklini saqlab qolgan. Ya'ni loyihaviy parametrda deyarli o'zgarishlar yo'q. Ana buning sababi nimada degan bir ajoyib savol tug'iladi. Bu yerda asosan ikkita hodisa tufayli bu jarayon yuzaga keladi. Ya'ni kanalda berilgan tezlik ya'ni kanaldagi aniqlangan tezlik bu juda ham gidravlik jihatdan eng qulay kesimga yaqinlashtirilgan va ayni paytda kanal nisbatan kam yuviladigan to'proqdan o'tilgan. Va kanalda tezlikni ma'lum darajaga oshirish kanalning katta deformatsiyasiga olib kelmaydi. Bu bitta omil. Ikkinchi omil bu kanaldagi loyiqalik miqdori nisbatan juda kam miqdorda. Va shuning uchun bu yerda deformatsiya jarayonlari ham unchalik katta amalga oshmaydi. Ana endi mana shu jarayonni boshqa kanalga qarab chiqamiz. Bu Mirishkor kanali. Mirishkor kanalini bilasizlar, bu Amudaryodan suv oladi. Amudaryoni bilasizlar, bu dunyodagi eng loyiqaligi katta daryolardan biri hisoblanadi. Bu kanalda suv bilan birgalikda juda katta miqdorda loyiqalik harakatlanadi. Va natijada olib borilgan tadqiqotlardan ko'ringan bir xulosalarga e'tibor qiling. Mana bu qizil rangda bu yerda ham loyihalangan kanal parametrlari. Mana bu ikkinchi rang esa bu o'lchangan parametr. Ya'ni kanaldagi parametrlari har xil sarfda va har xil stvorlarda o'lchanganda ko'rindiki, kanal o'tgan asrning 70-yillariga qurilishiga qaramasdan, demak, hozir ekspluatatsiyasi 50 yildan oshgan bo'lsa, bu davrda ancha muncha deformatsiyalangan. Ya'ni kanalda loyiqalanish va yuvilish jarayonlari o'z aksini topayapti. Endi muammo nima deganda, muammo shundaki, birinchi holatda kanal yengil yuviladigan to'proqlardan o'tgan. Ikkinchisi, kanaldagi suvning tarkibida juda katta miqdorda loyiqalik mavjud. Bu esa kanalning gidravlik rejimiga keskin ta'sir ko'rsatadi va uning deformatsiyalanishiga olib keladi. Ana endi bugungi rejamizning 3-chi savoli gidravlik jihatdan eng qulay kesimning gidravlik hisobi qanday bajariladi? Gidravlik jihatdan kanalning eng qulay gidravlik hisobini bajarish uchun quyidagi misolni qarab chiqamiz. Faraz qilamizki, bizga kanaldan o'tish kerak bo'lgan sarf berilgan, qiyalik koeffitsienti berilgan, qadr-budurlik berilgan, kanalning nishabligi ma'lum. Talab qilinadi trapetsiya shaklidagi kanal uchun kanalning enini, chuqurligini va kanaldagi tezlikni aniqlash. Demak, bu parametrlarni biz qaysi shart asosida hisoblashimiz kerak? Bu parametrlarni gidravlik eng qulay kesim uchun hisoblashimiz kerak. Buni hisoblash tartibi quyidagicha bo'ladi. Birinchi, gidravlik jihatdan eng qulay kanal kesimi shartidan betdan aniqlaymiz. Yuqoridagi formula bo'yicha. Buni miqdori ikkinchi qadam Shezi-Manning parametrini aniqlab olamiz yuqoridagi formula bo'yicha. Ana endi berilgan parametrlar asosida kanalning gidravlik radiusini topamiz. Kanal chuqurligini aniqlaymiz. Kanal tubining enini aniqlaymiz va kanaldagi o'rtacha tezlikni. Ya'ni kanalimiz gidravlik jihatdan eng qulay bo'lganligi uchun kanaldagi o'rtacha tezlik bu maksimum tezlikka teng bo'ladi. Demak, gidravlik jihatdan eng qulay kanalning gidravlik parametrini hisoblashda mana shu uslubdan, mana shu ketma-ketlikdan foydalanib amalga oshirishimiz mumkin. Ana endi bugungi mavzuyimizdan kelib chiqib uyga vazifani olamiz. Ya'ni mustaqil topshiriq sizlarga
shundan iborat bo'ladi. Birinchi topshiriq to'rt burchak va trapesiya kesimli kanalning gidravlik parametrlarini aniqlang. Quyidagi parametrlar berilgan. Ya'ni boshlang'ich parametrlar berilgan, siz kanal tubining enini, kanal chuqurligini va kanal tezligini aniqlang. Ikkinchi topshiriq yuqorida bayon etdik. O'zbekistonning hamma viloyatlarida, hamma hududlarida har xil shaklda, har xil hajmda, har xil kesimda kanallar qurilgan. Ikkinchi topshiriq shundan iborat bo'ladiki, siz yashaydigan hududdagi kanalning gidravlik parametrini yozib olasiz va kanal gidravlik eng qulay kesim bo'yicha loyihalanganmi, yo'qmi aniqlaysiz. Demak, kanalni hamma parametrini yozib olgandan keyin yuqorida keltirilgan uslub asosida uni parametrlarini hisoblab chiqasiz. Va olingan natijalarni, bajarilgan topshiriqlarni quyidagi manzillarga yuborasiz. Va shu bilan birgalikda bu manzillarga murojaat qilib, to'g'ridan to'g'ri yoki Telegram kanallar orqali murojaat qilib, gidravlika kafedrasi o'qituvchilaridan yoki sizlarni ma'ruzachilaringizdan sizlarni qiziqtirgan savollarga javob olasizlar degan umiddaman. Shu bilan sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan bugungi ma'lumotlarimiz shundan iborat edi. O'zingizni ehtiyot qiling, hamesha salomat bo'ling.